Hazreti Ali aytganlaridek qalb ham tana toliq qandaqa toliqadi. Dam berib ishlating deganlar. Mutoyiba qilsa birovni masxara qilish uchun emas. Tushundingizmi? Hazil qilmoqchi bo'lsa birovni ustidan kulib kamsitish uchun emas. Balki ko'ngilni yozish uchun, bir musulmonni xursand qilish uchun yoki bir oz toliqqan bo'lsa toliqishni yozish uchun. U ham yaxshilikka xizmat. Futbol o'ynaydigan bo'lsa tanani bir oz yozib, chigallarni yozib, tanaga qaytib g'ayratni uyg'otib, ilmga quvvat hosil qilish uchun yoki ibodatga, yoki halol kasbga quvvatni hosil qilish uchun. Yaxshilikka olib boradi hammasi. Ana shunday bo'ladi musulmon odam, komil musulmon. U ovqat yeb lazzat oladi, uxlab dam oladi, o'ynab mazza qiladi. Lekin hammasidan yaxshilik, savob, xayr amallarni niyat qiladi. O'shanga xizmat qiladigan miqdordagina qiladi. O'qishga dam olayin, miyamga bir dam bo'lsin deb turib 8 soat o'ynamaydi u. Yo'inki bir ko'ngilni yozaylik deb turib birovni ustidan kulib o'tirmaydi, yo'inki 2 soat, 3 soat askiya qilmaydi u. Balki o'sha jiddiylikka g'ayratni yangilaydigan darajada o'sha narsadan foydalanadi. U zarurat miqdorida qiladi bo'ladi. O'sha niyatga xizmat qilgudek. Tushunarlimi? Mana shu odam endi shayxul akbar aytadilarki, biz xotirdan o'tayotgan narsalarni ham shunday tafsir qilishga bordik. Komil mu'minlarning sifati nima edi? Yomon hisobdan qo'rqishardi. Yomon hisob nima? Daqiq hisob. Yomon hisobdan nima murod? Nima suv hisobdan murod? Daqiq, ya'ni ikir chikiragacha hisob qilinish. Ikir chikiragacha hisob qilinishidan banda o'zini amalini qo'rqishi nima bilan bo'ladi? Ikir chikir amallarigacha tahlil qilib hisobot qilish bilan bo'ladi. Agar bir taftishchi kelib qoladigan bo'lsa, tangasigacha hisoblaydigan bo'lsa, siz hisob kitobda tangasigacha qilib qo'yishingiz kerak. Bo'lmasa, taftishchidan siz jarima yeysiz. Iqob olasiz. Ana shunday komil mu'minlarning sifatlarida va yaxofuna su al-hisabda o'sha sifat mana shu taftish bilan hosil bo'ladi.